Nexia 3imiz bor. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, avtomat коробка. Краска lari top-toza. Mashinamizga 4 ta yaxshi yumshoq balon qo'yilgan. Mejigar pultlari bor. Salon holatlari. Yaxshi kardinal чехол larda. Bir круг yurgan bu mashinamiz. Bagajda metan gazlar. Olib minishga tayyor mashina. Avtokreditga eng minimal 22 million so'm boshlang'ich to'lov bilan chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 3,5 milliondan. 37 million so'mlik tarifi ham bor. Oylik to'lovi 2 million 700 mingdan chiqadi. Kerakli hujjat bitta pasport. Mashina to'lovnomalarda bo'ladi. Manzilimiz Shahrisabz shaharida joylashgan. Yangi Xalq bankidan o'tgandan keyin 200 metrdan keyin o'ng qo'lda keladi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham yaxshi variantlarni qo'yib boraveramiz.